Muhammad Arifi hikoya qiladi, kunlarni birida deydi, bir arab diyorlaridan bir o'lkaga chetga tashqariga chiqdik deydi. Shunda biz turgan joydan yaqinroq bo'lgan bir chetga choy ichishlik uchun chiqdik deydi. Bir oshxonaga taomlanish uchun biz turgan shahardan yaqinroq bo'lgan tashqaridagi oshxonalardan biriga chiqdik. Ovqatlanib bo'lib, kelinglar ko'chada ozgina biroz yuramiz deb aytdim atrofimdagi birodarlarimga deydi. Ko'chada aylanib yursak, bir xonadonga duch keldik. Qarasak, eshik tagida kichkina yosh bir 10 yasharni atrofidagi qizcha turibdi. Haligi qizcha nihoyatda bir yudab ketgan, kiyimlari eskirgan, bir nochor oila ekanligi uyini holatidan ham bizga ma'lum bo'lib turibdi deydi. Shunda haligi qizchadan uyingda kim bor desak, onam bor deb aytdi. Otang qani desak, otam bilmayman qayerdaligini deb aytdi deydi. Keyin onani chaqirchi desak, onasi chiqdi. Onasi ham xuddi shunda yutab ketgan, kiyimlari nihoyatda bir nochor holatda. Shunda eringiz qayerda deb so'rasak, erim qarzi sababli qamalib qolgan qamoqda yotibdi deb aytdi deydi. So'ngra o'zimizdagi ba'zi bir zakot pullarini berdikda yana yurishda davom etdik. Undan keyin yana bir uyga duch keldik deydi. U uyga qarasak, eshik tagida bir yosh kattaroq ayol turibdi. Nihoyatda nochor. Va uyini oldida jinday bir ekini bor ekan deydi. 5 metrga 5 metr kichkinagina bir ekini bor. Ekinda bu qovoq va sabzi ekar ekan. Tirikchiligi ham mana shundan ekan. Ozgina tirikchiligi bor ekan. Shunda uyingizda kim bor? Eringiz bormi deb so'rasang, erim o'tib ketgan, vafot etgan deb aytdi. Farzandlaringiz chi desak, farzandlarim bor u, faqat tashqariga chiqa olmaydi deb aytdi. Ichkariga kirsak, 4 farzandi to'rolovi ham nogiron yotishibdi deydi. Hattoki yerda bir gilam ham yo'q deydi. Asfaltda yotishibdi deydi. Shunda ularning eng yosh kattarog'i 15 yoshda ekan, qarasak, ularni qo'llari ham, oyoqlari ham ishlamaydi. Ana o'sha oldiga onalari kesib bo'lib tashlab qo'ygan sabzi va qovoqlarni o'zlarini og'izlari bilan qo'llaridan kelgancha yeyishardi. Hayotda qolishliklari uchun deydi. Demak, hayotda qolib yashashlik uchun mana shunday mujodala qilishardi deydi. Shunda men u ayoldan hayron bo'lib so'radim. "Ha, bir elektronli bir arabalar yo'qmi sizda?" desam, haliga ayol kulib yubordi, "Qayerdan bo'lsin?" deb. "Men o'zim bularni ko'tarib olib chiqib hojatlarini o'tayman. Ha, hammasini bir daliga taom berishga ham meni vaqtim yo'q, mana tirikchilik qilaman men" dedi. Bu holatni ko'rdimda ko'zimga yosh oldim deydi Muhammad Arifiy. Qo'lidan kelgancha yordamni berib, ta'sirlanib ba'zi gaplarni gapiradi. Haqiqatan ham biz katta bir ofiyatda, katta bir ne'matdamiz. Ana o'sha ne'matni biz atrofimizdagi shu ne'matdan mahrum bo'lganlarni ko'rgan paytimizdagina tushunib yetamiz. Hamma ham bu biz bo'lib turgan ne'matga ega emas. Odamlar bor, qo'lida bemalol suv icha olmaydi, taomini yeya olmaydi. Agarda o'zimizdagi bir ne'matlarni qaraydigan bo'lsak, biz ne'matlarga ko'milib bo'ldik. Endi biz shunaqangi bir atrofdagi mo'min musulmonlarning ahvolini biz qarashligimiz kerak bo'ladi. Kim nimaga muhtoj? Qanday hayot kechiryapti? Alloh taolo shunday zotlarni Baqara surasida maqtagan. Ular la yasaluna an-nasa ilhafa, o'zlaridagi hojatni odamlarga bildirishmaydi. Odamlardan turib olishmaydi bir narsalarni so'rab. O'zlari muhtoj, kerak bo'lsa ochdan o'lishligi mumkin. Hech vaqosi yo'qligidan hayotda zo'rg'a hayot kechirayotganlar bor, lekin birodan biron bir narsa so'rashmaydi. Payg'ambarimiz hadislarida mana shunday zotlarni borligidan ham Alloh sizlarga yordam beradi. Shunday zotlar bor ekan Alloh sizlarga musibatlarni yubormaydi deb aytadi. Hal tursakun va tunsarun illa bi du'afaikum. Imom Buxoriyda kelgan hadis. Sizlarga berilayotgan rizqlar, sizlarga berilayotgan yordam, nusrat bu sizlarning ichingizdagi mana shunday zaif, hech vaqosi yo'q zotlar sababli deb aytadi. Alloh subhanahu va taolo bizlarni ham mana shunday zotlarning ahvollaridan qidirib e'tibor beradigan zotlardan qilgan bo'lsin. Mu'min musulmonlarning hojatlarini o'tashlikka, ularga yordam berishlikka haris bo'lib, yugurib shoshadigan zotlardan qilgan bo'lsin. Odamlarga eng foydasi tegadigan va Allohga eng suyukli bo'lgan amallarni qiladigan zotlardan qilgan bo'lsin.